Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Bugun biz siz bilan menejment fanidan ijtimoiy menejment mavzusida suhbat olib boramiz. Mavzuimiz quyidagi rejalardan tashkil topgan. Ijtimoiy menejmentning mohiyati, aholini ijtimoiy himoyalashning asosiy yo'nalishlari, menejmentda inson omili hamda ijtimoiy muammolarni hal etishning tarixiy tajribalari. Bugungi boshqaruv amaliyotida faqatgina ijtimoiy ustuvor yo'nalishlar emas, balki ijtimoiy texnologiyalar ham ishlab chiqilmoqda. Ijtimoiy boshqaruvning asosiy sharti bo'lib, ijtimoiy taraqqiyot sur'atlarini tezlashtirish, uning ijtimoiy yetukligini oshirish, zamonaviy fikrlashni ijtimoiy kenglikda innovatsion resurslarni nazorat qilish hisoblanadi. Ushbu maqsaddan kelib chiqqan holda İctimai menedjmentin asosiy vazifaları quyidagilardan iborat. İctimai menedjment asosları bilan tanışış, İctimai menedjmentin türli sohalardagi İctimai muammolarni yechishnin innovatsion usullarini ishlab chiqish, İctimai sohadagi menedjerlik munosabatlari murakkab dunyosi bilan tanıştırish, hamda İctimai natijaga erishishda ularning mohiyatini ko'rsatishdan iborat. Biz yashayotgan davr bu dinamik o'zgarishlar davri. Barcha jarayonlar juda tez va qarama-qarshi rivojlanmoqda. Bunday vaziyatni amerikaliklar chaqiriq so'zi bilan aytadilar. U o'zida ma'lum imkoniyatlar va tahdidlarni mujassamlashtiradi. Juda xavfli tendensiyalar ichida quyidagilar asosiy bo'lib hisoblanadi. Sayyoramiz tabiiy muhitida sodir bo'layotgan o'zgarishlar. Biologik xilma-xilliklarning tez yo'qolib ketishi, bu xona samarasining oshishi va uning natijasida iqlimning o'zgarishlari, ozon qatlamining yemirilishi, o'rmon maydonlarining qisqarishi, yer, suv va atmosferaning inson faoliyati chiqindilaridan zararlanishi. Har xil mamlakatlar o'rtasida, alohida mamlakatlar ichida ijtimoiy farqlanishning tez o'sishi. Bu resurslar uchun kurash bilan uyg'unlashib, joriy mahalliy mojarolar va global xavfni keltirib chiqarmoqda. Sayyoramizning resurs imkoniyatlarini qisqarib borayotgan paytda yer aholisining tez ko'payishi. Qayta tiklanmaydigan tabiiy resurslardan foydalanish rejimining buzilishi kelajak avlod manfaatlarini zamondoshlar tomonidan hisobga olmaslik. Shuning uchun shunday xavf paydo bo'lmoqdaki, uning markazida insonning zavol topishi, uning jamiyat bilan aloqasida madaniyat va ma'naviyatning yemirilishi yotadi. Shaxs va jamiyat o'rtasidagi qarama-qarshilik dunyoning muvozanatdan chiqishining asosiy sababi hisoblanadi. U bugungi kundagi ijtimoiy portlashlar va halokatlar o'rtasida imkoniyat yaratib bermoqda. Bu dunyo oldida turgan dolzarb muammolardan biri bo'lib, uning yechimiga ijtimoiy rivojlanish sur'atlari hamda ma'naviy tamoyillar ko'p jihatdan bog'liqdir. Zamonaviy dunyoda boshqaruvning asosiy subyektlari bo'lib, siyosiy institutlar, davlat hokimiyatlari, alohida siyosiy yetakchilar hisoblanadi. Sivilizatsiyaning taqdiri ijtimoiy taraqqiyotning yo'nalishlari ko'p tomondan ularning ijtimoiy madaniyati va siyosiy xulq-atvoriga bog'liq. Sivilizatsiya bugungi kunda shunday yetuklik, aqliy tajriba boyligi darajasiga yetdiki, u xavf solayotgan ijtimoiy falokatlarni oldindan ko'ra bilish, o'tkir mojarolarni yumshatish, ularni o'z vaqtida hal qilish uchun sharoit yaratish va albatta ijtimoiy taraqqiyot yo'lidan borishga qodirdir. Ijtimoiy kenglikni muvozanatdan chiqaruvchi asosiy sabablar qanday?
Ularni hozir biz siz bilan ko'rib chiqamiz. Ular bir nechta. Insonni o'rab turuvchi iqtisodiy tuzilmalarni rivojlanmaganligi, ijtimoiy ustuvorlikning buzilishi, jamiyat muammolarini yechishni demokratik usullarni ta'minlab bera olmaydigan siyosiy tuzumni shunday siyosiy tashkil etish xarakteri. Past ma'naviyat faoliyat yuritayotgan subyektlarning boshqaruv madaniyatining pastligi. Oxirgisiga batafsil to'xtaladigan bo'lsak, bu borada ijtimoiy kenglikni muvozanatdan chiqishida bevosita ikkita omil ta'sir ko'rsatadi. Birinchidan, jamoaviy ongning shakllanmaganligi, ilmiy bilimlarni jamiyatni ijtimoiy loyihalashning innovatsion usullariga ta'sirini ta'minlab beradi. Ikkinchidan, ilmiy mahsulotlarni ijtimoiy boshqaruv amaliyotiga joriy qilayotgan barcha boshqaruv subyektlari tomonidan mavjud innovatsion usullarga e'tibor berilmayotganligi. Bugunda bir-biri bilan bog'liq bu ikki omil yaqqol ko'zga tashlanmoqda. Shunday deyish mumkinki, sotsiologiya yangilanishni talab qilyapti. U an'anaviy tashxis funksiyalaridan doimo o'zgaruvchan ijtimoiy tizimni o'rganishga o'tishi kerak. 20-asrning oxiri, 21-asrning boshi tezlashgan ijtimoiy jarayonlar, dinamik ijtimoiy o'zgarishlar davridir. Boshqaruvning innovatsion usulisiz bizni biz bilmay milliy chegaralar talofati kutmoqda. Shuning uchun 21-asr chaqirig'iga munosib javob berishimiz uchun ijtimoiy kenglikni o'zlashtirishning innovatsion usuli har xil ijtimoiy o'zgarishlarni faqat o'rganib va oldindan aytib beribgina qolmay, balki amaliy hayotga faol ta'sir qilish, bashorat qilingan ijtimoiy natijalarni olish, murakkab ijtimoiy tizimlarning rivojlanishiga ta'sir ko'rsatishiga qodir vositalarni izlab topishimiz zarurdir. Boshqaruv mehnati bu ma'muriy boshqaruv xodimlari tomonidan bajariladigan operatsiyalar va ishlardir. Boshqaruv mehnatini taqsimlash va kooperatsiyalash davrida ajratiladi. Ya'ni u 3 xil ko'rinishda namoyon bo'ladi: ibristik mehnat, ma'muriy mehnat hamda operativ mehnat. Ibristik mehnat bu hammadan avval rahbarlar va mutaxassislarning mehnatidir. U ijodiy, aqliy faoliyatning tabiati va ularning psixologik mohiyatini o'zida aks ettiradi. Ma'muriy mehnat bu aqliy mehnatning o'ziga xos turi bo'lib, uning vazifaviy belgilanishi odamlar harakati va xulqini ularning mehnat faoliyatlari jarayonida bevosita boshqarishdan iborat bo'ladi. Jazolash hamda mukofotlash bunga yaqqol misol bo'la oladi. Operativ mehnat bu asosan texnik ijrochilarning ishlab chiqarish va boshqaruv jarayonlarini axborotli ta'minlash uchun zarur bo'lgan stereotipli bir xildagi takrorlanuvchi operatsiyalarni bajarish bo'yicha mehnati tushuniladi. Jahon menejmenti tarixi boshqaruv nazariyasi va amaliyotidagi tub burilishlarni ifodalovchi bir nechta boshqaruv inqiloblaridan iborat. Birinchi boshqaruv inqilobi ishdagi aloqalar va kalkulyatsiya natijasida ruhoniylar hokimiyati va yozuvning paydo bo'lishiga olib keldi. Menejmentdagi ikkinchi inqilob Vavilon hukmdori Hammurabi nomi bilan bog'liq bo'lib, boshqaruvning oliy zodagonlik shaklini yaratib berdi. Navuxandasor ikkinchi hukmronligi davriga to'g'ri kelgan 3-chi boshqaruvning inqilobi davlat rejali nazorat usulining
ishlab chiqarish faoliyati bilan bir kishiga olib keldi. 4-chi inqilob kapitalizmning paydo bo'lishi va Yevropa sivilizatsiyasi industrial taraqqiyotining boshlanishiga to'g'ri keldi. Sanoat inqilobi shuni isbotlab berdiki, boshqaruv funksiyasi ham moliyaviy yoki texnikaviy kabi muhim ekanligini. 4-chi boshqaruv inqilobi 17-chi hamda 18-chi asrlardagi sanoat inqilobi davriga to'g'ri keladi. U Yevropa kapitalizmi rivojlanishini rag'batlantiradi va ijtimoiy boshqaruvning nazariya va amaliyotiga menejmentdagi avvalgi inqiloblardan ko'ra kuchliroq ta'sir eta oldi. 5-chi boshqaruv inqilobi yangi ijtimoiy kuch, mutaxassis, menejerlar, boshqaruvchilar sinfining kelishini ifodaladi. U davlatni moddiy va ma'naviy ishlab chiqarishni boshqarishda hukmronlik qildi. Turli zamonaviy nuqtai nazarlardan asosiy holatlarni ajratib ko'rishimiz mumkin. Ular ijtimoiy menejmentning u yoki bu ilmiy maktablari asosida yotadi. Ya'ni turli xil ilmlarni tizimida solish maqsadida ilg'or xorijiy boshqaruv maktablarini ko'rib chiqishimizni taqozo etadi. 2-chi boshqaruv inqilobi birinchisidan 1000 yil keyin sodir bo'ldi va Babilon hukmdori Hammurabi nomi bilan bevosita bog'liq. U davlatni boshqarishning 285 ta qonunchilik aktlaridan iborat to'plam chiqargan. Hammurabi qonunlari qadimgi sharq qonunlarining qimmatli negizi va ijtimoiy boshqaruvning rivojlanishini keyingi bosqichini o'zida aks ettiradi. Bu kodeksning ahamiyatli tomoni shundan iboratki, jamiyat bilan aholi ijtimoiy guruhlari aloqalarini turli xilligini boshqarib borganligi sababli bu ma'muriyat uchun butun imperiyani boshqarish huquqini berdi. Bulardan tashqari, Hammurabi haqiqiy yetakchilik stilini ishlab chiqdi. Uning yordamida u o'zi xalqining boquvchisi va himoyachisi ijtimoiy obrazini doimo saqlab qoldi. O'zidan oldingi hukmdorlar avlodini xarakterlovchi an'anaviy boshqaruv usuli uchun bu yangilik edi. 2-chi inqilobning mohiyati shundan iboratki, u oliy boshqaruv xulqini vujudga keltirdi. Inson munosabatlarini tashkil etish va nazorat qilishning rasmiy tizimlari paydo bo'ldi. Hammurabi o'limidan 1000 yil o'tgach, Vavilon o'zining menejment amaliyotining rivojlanishi markazi ekanligini yanada esga soldi. Hukmdor Nabuxandasor 2-chi tekstil mahsulotlar va don omborlarida ishlab chiqarish nazorat tizimining muallifi bo'ldi. U omborlarga har hafta keladigan mato va don sifatini aniqlash uchun ranglardan foydalandi. Nabuxandasor 2-ning yutuqlari 3-chi boshqaruv inqilobini xarakterlaydi. Agar birinchisi diniy tijorat, 2-si oliy ma'muriy bo'lgan bo'lsa, 3-si ishlab chiqarish qurilishi bo'ldi. 2-sonli boshqaruv yangilanishlarini qadimgi Rimda, ayniqsa Diokletian hududiy boshqaruv tizimida, shuningdek, o'rta asrlarda Rim katolik cherkovlarini tuzilishida ko'rishimiz mumkin. Uni hozirda ham g'arb dunyosining eng mutlaq shakllangan tashkiloti deb hisoblanadi. Uning hissasi menejmentning personalni boshqarish, hokimiyat va avtoritet tizimini funksiyalarini maxsuslashuvi kabi sohalarda juda ulkandir. O'rta Osiyoda menejmentning nazariy asoslari va uning asosiy prinsiplari qadim zamonlarda ham u yoki bu ko'rinishda mavjud bo'lgan. Ammo ular Amur Temur hukmronligi davriga kelib, ma'lum shaklni
kasb etgan. Bunda Amur Temurning Temur tuzuklari asari yorqin misol bo'la oladi. Temur tuzuklari jahonda mashhur asardir. Uning qo'lyozma nusxalari dunyoning deyarli barcha mamlakatlari: Hindiston, Eron, Angliya, Daniya, Fransiya, Rossiya, Germaniya, Armaniston, O'zbekiston kutubxonalarida mavjuddir. Asar ikki qismdan iborat. Birinchi qismida Amur Temurning o'z davlatini barpo etish va uni har jihatdan mustahkamlash, mukammal qurollangan qudratli qo'shin tutishi borasida tatbiq etilgan tuzuklari va rejalardan iborat. Unda hatto qo'shinni jangovar saflanish tartibi ham maxsus jadvallar orqali ko'rsatib berilgan. Amur Temur zukko, tajribali va siyosatdon davlat arbobi bo'lgan. U o'zi tuzmoqchi bo'lgan davlatning markaziy apparati va mahalliy hokimiyatning qanday, qaysi ijtimoiy toifalarga tayanishi, mansabdor shaxslar va ularning sifatli hamda burch vazifalarini oldindan belgilab bergan. Hozirgi menejment fanida ta'kidlangan boshqaruvning iqtisodiy, insoniy, oqilona va samarali shaklini yaratish bo'yicha harakatlar Amur Temurning Temur tuzuklarida o'z aksini topgan. Hozirgacha u o'zining qimmatini yo'qotmagandir. Boshqaruvning zamonaviy ilmi paydo bo'lishi Taylor nomi bilan bog'liq. U o'z nazariyasining asosiy holatlarini fabrikalarni boshqarish, ilmiy boshqarish tamoyillari ishlarida ko'rsatib berdi. Ular quyidagilarga yo'naltirilgan: eski an'anaviy ish usullarini almashtiruvchi ilmiy asoslarni yaratish, uning har bir elementini ilmiy tatbiq etish, ishlarni ilmiy mezonlar asosida tanlash va ularni o'qitish, mehnatni tashkil etish tizimini joriy qilishda ma'muriyat va ishchilar o'rtasida hamkorlik, ma'muriyat va ishchilar o'rtasida mas'uliyat va mehnatning teng taqsimlanishi. Taylor tizimining asosida alohida ishchi mehnatini muvofiqlashtirish, ishlab chiqarish jarayonini qayta tashkil etish, tashkilotni boshqarish jarayonlarining usullari yotadi. Taylorning aynan mana shu tizimi sanoat korxonalari ishida keng hozirgi kunda ham qo'llanib kelinmoqda. Taylor tizimini tashkil etuvchi tashkilotlarda ishchilarni alohida mehnatini muvofiqlashtirish va ishlab chiqarishni qayta tashkil etish, tashkilot mehnatini va boshqaruvning umumiy tamoyillarini ishlab chiqarishdan boshlagan. Emerson o'zining unumdorlikning 12 tamoyili ishida korxonalarni boshqarish tamoyillarini ko'rib chiqdi hamda shakllantirdi. Emersonning fikricha, bunday tamoyillar aniq shakllangan boshqaruv maqsadlari, har bir yangi jarayondagi istiqboldagi maqsadlarni hisobga olgan holda sog'lom fikr nuqtai nazaridan yondashuv, muvofiqlashtiruvchi maslahat, intizom, personalga haqqoniy munosabat, dispetcherlik nazorati, me'yor hamda jadvallar sharoitlarini normalashtirish hamda mukofotlash. Emerson boshqaruv va ishlab chiqarishni tashkil etish masalalarini hal etishda kompleksli yondashuv zarurligini birinchi bo'lib ko'rsatdi. Klassik maktabning yana bir vakili Henri Fayoldir. U o'zining Umumiy va sanoat ma'muriyati kitobida ma'muriyat faoliyati tahliliga umumiy yondashuvni ishlab chiqishga va bu asosda ma'muriylashtirishning qat'iy majburiy tamoyillarini shakllantirishga harakat qildi. Uning ta'kidlashicha, boshqarish tasarrufida bo'lgan barcha resurslardan maksimal imkoniyatlarni ishga solgan holda korxonaning umumiy maqsadi sari yetaklashdir. Fayolning fikricha, muvofiqlashtirish boshqaruvning bir qismini tashkil etib,
o'zida yanada kengroq ishlab chiqarish, tijorat, moliya, kredit, buxgalteriya hisobi va ma'muriy vazifalarni o'zida aks ettiradi. Fayol ma'muriy vazifalarni tahlil etar ekan, u 5 ta elementlarni rejalashtirish, tashkilot, nazorat, muvofiqlashtirish va oldindan ko'ra bilish elementlarini belgilab o'tdi. Klassik boshqaruv maktabining keyingi rivojlanishining 2 asosiy yo'nalishida bordi. Ya'ni ishlab chiqarishni maqbullantirish va boshqaruvning umumiy muammolarini tatbiq etish. U asosiy e'tiborni rasmiy tarkibni tashkil etish tamoyillarini ishlab chiqishga qaratdi. Odamlarning tuzilmaga mosligi, maxsus va bosh shtablarning tuzilishi, huquq va mas'uliyatlarni qo'yilishi, nazoratni kengligi, maxsuslashtirish, aniqlik hamda mukofot. Sanoat korxonalarida ishlab chiqarishni tashkil etishni mukammallashtirish bilan Ford shug'ullandi. U Taylor tizimidan foydalanishda olg'a qadam bosdi va uni keng ishlab chiqarishda qo'lladi. Shu maqsadda Ford quyidagi boshqaruvni tashkil etish tamoyillarini qo'lladi. Butun ishlab chiqarish jarayonlari, uning pog'onalari va aloqalarini aniq rejalashtirishni hisob-kitob qilish, ish sharoitlarini rejalashtirish va hisobga olish, xom ashyo, materiallar, mexanizmlar, ishchi kuchlarni tayyorlash, ishlab chiqarishni standart texnologiya bo'yicha amalga oshirish hamda ishlab chiqarishni mukammallashtirish yo'llarini doimo izlab topish. Boshqaruv nazariyasida yangi yo'nalish asoschisi bo'lib Elton Mayo hisoblanadi. Katon shtatidagi Westick Electric firmasi zavodlarida ishchilar guruhlarini 13 yil davomida tajribada sinadi. Mayo shunday xulosaga keldiki, ishchilarning mehnat unumdorligi, vaqtincha mehnat sharoiti va ma'muriyat xatti-harakatlardan emas, balki ularning muhitdagi ijtimoiy psixologik omillarga ham bevosita bog'liq ekan. Inson munosabatlari maktabining ko'zga ko'ringan vakillaridan MacGregor, Blake hamda Adgers hisoblanadi. Yirik menejerlar va maslahatchilarni birlashgan boshqaruv nazariyasidagi 3-chi oqim vakillari shuni ma'lum qilishdiki, boshqaruv sohasidagi olimlarning asosiy vazifasi amaliyot materiallarini yig'ish va e'lon qilish hamda shu asosda boshqaruvchilarga maslahat berishni ishlab chiqish hisoblanadi. Empirik maktab 2 asosiy yo'nalishlarda rivojlanmoqda. Korxonani boshqarishning u yoki bu muammolari bo'yicha aniq tashkiliy texnikaviy hamda iqtisodiy tadqiqotlar olib borilmoqda va zamonaviy menejmentning yangi konsepsiyalarini ishlab chiqishni amalga oshirmoqda. Bu birinchi navbatda foydada ishtirok etish, boshqaruvda ishtirok etish konsepsiyalaridir. Empirik maktabning ko'zga ko'ringan vakillari Drucker, Davis, Newman hamda Miller hisoblanadi. Umuman olganda, empirik maktab bir qator dolzarb boshqaruv muammolarini qo'yish hamda hal qilish tarafdori bo'lgan. Bular zamonaviy yirik sanoat ishlab chiqarish, shuningdek, boshqaruv funksiyalari klassifikatsiyasini tahlili, rahbar mehnatini tashkil etish, kadrlarni tanlash va baholash, boshqaruv tuzilmasini aniqlash va boshqa muammolardir. Egallagan lavozimidan qat'iy nazar, har bir boshqaruvchi quyidagi asosiy funksiyalarni amalga oshiradi. Korxonaning maqsadlari, unga erishish yo'llarini aniqlash va shu asosda korxona ishchilari oldida aniq vazifalarni qo'yish. Korxona faoliyatini, ishlarni guruhlash, taqsimlash, muvofiq tuzilmani yaratish, kadrlarni tanlash va joylashtirish yo'li bilan tashkil etish.
ishchilarni rag'batlantirishni ta'minlash va boshqaruvchi bilan boshqariluvchi o'rtasidagi aloqalarni nazorat qilish. Tashkilot va unda band bo'lgan shaxslar faoliyatini me'yorlashtirish, tahlil qilish va baholash. Ishchilar istaklarini ularning faoliyati natijasiga bog'liq holda rag'batlantirish. Har bir insonning ehtiyojlari ijtimoiy tizimlar maktabi tomonidan ehtiyojlar iyerarxiyasi sifatida qaraladi. Bir darajadagi ehtiyojlarni qoplanib, individ keyingisiga o'tadi. Lekin tashkilot tabiatni inson yo'liga ma'lum to'siqlar qo'yganligi uchun u va tashkilot o'rtasidagi mojarodan qutulib bo'lmaydi. Ijtimoiy tizimlar maktabi o'z vazifasini mojarolar kuchini pasaytirishga qaratadi. Tizim qismlari aniqlangan tashkilot formalari bilan bog'langan. Ular rasmiy va norasmiy tuzilma, kommunikatsiya kanallari qilingan qarorlar jarayoni bilan bog'langan. Bu omillarga asosan korxona ijtimoiy texnik tizim sifatida qaraladi. Boshqaruv nazariyasidagi bu yo'nalish boshqaruv ilmiga aniq fanlar usullari va apparatini joriy etish bilan xarakterlanadi. Bu maktabning eng ko'zga ko'ringan vakillari Ankov, Bertalanffy, Weir, Kalman, Klein, Lewis, Foresterlar hisoblanadi. Yangi maktabning shakllanishi kibernetika va operatsiyalarni tekshirishning paydo bo'lishi bilan bog'liq. Operatsiyalarni tekshirish mustaqil fan sifatida shakllanib, ikki asosiy yo'nalishda rivojlanmoqda. Birinchisi, ishlab chiqarish menejmentida tez uchrab turadigan va zaxiralarni boshqarish, resurslarni taqsimlash, ommaviy xizmat ko'rsatish masalalari, eskirgan uskunalarni yangilash, noaniqlik sharoitlarida xulq-atvor strategiyasining tanlanishi, vaqt bo'yicha ishni tartibga solish va bog'liq hodisalarning matematik modellarini qurish bilan bog'liq. Ikkinchisi, o'z e'tiborini tizimlarni o'rganishga qaratadi va tizim texnikaning yaratilishiga olib keladi. Keyinchalik yangi maktabda noilmiy fan boshqaruv qarorlari nazariyasi shakllandi. Bu sohada tadqiqotlar quyidagilarni ishlab chiqishga qaratilgan. Jamoalarda qarorlarni ishlab chiqishga, o'yinlar nazariyasi va statistik yechimlar nazariyasini qo'llash orqali eng muqobil yechimlarni ishlab chiqishga, iqtisodiy hodisalarning matematik modellariga qaratilgan. Inson resurslari menejmenti atamasi 60-yillarda amerikalik sotsiolog Miles'ning inson munosabatlari modeli, inson resurslari modelida qarshi qo'yilgan maqolalarning birida paydo bo'ldi. Inson munosabatlari modelida asosiy e'tibor ishlovchilar uchun eng yaxshi mehnat sharoitlarini yaratishga qaratilgan. Inson resurslari modelida xodimlarning ishlatilmagan zaxiralar manbai va korxona umumiy tuzilmasida oqilona rejalashtirish va qarorlar qabul qilishning muhim imkoniyati sifatida qaraladi. Bu turdagi menejmentning maqsadi tashkilot maqsadlarini samarali amalga oshiruvchi qiziquvchan xodimlarni ishga olish, rag'batlantirish, mukammallashtirish va kasbiy tayyorlashdan iborat. Inson resurslari menejmenti falsafasida xodimlar bu korxona aktivlari, inson kapitali hisoblanadi. Bu xodimlar ustidan ham nazorat, lekin mehnatga ko'p rag'batlantirish siyosatini amalga oshirishni ko'zda tutadi. Inson resurslari menejmenti modelining inson munosabatlari menejmenti modelidan asosiy farqi shundaki, inson resurslari menejmentida qadimdan faol pozitsiya talab qilinadi. Bu korxonada mehnatni tashkil etish va ma'lum mehnat sharoitlarini yaratish sohasidagi siyosat va tashkil etish tuzilmasiga alohida talablar qo'yiladi.
ikkalasi ham shaxsiy tashabbus uchun joy qoldirilishi lozim. Bu shuni bildiradiki, ba'zi xodimlarning o'z mehnati uchun boshqalarga nisbatan ko'p haq olishi va xizmat ko'rsatishi hisoblanadi. Shuning bilan bugungi ma'ruzamizga yakun yasaymiz. Nazorat savollari bilan tanishib chiqishingiz mumkin. E'tiboringiz uchun rahmat.